مالي خلاص اكزامين توبشن ما بتي اكزامين كي علماء دخالسة انا اشوف كيرش بتا اندو جوان چاسي كده مانا السلام عليكم ينجي بلوكي خوكيب سلو ويكون جدي مستو تيل لب كي دواما يانم دكين بار ارمان hey سلوم Rostalam. I'm busy right now. Don't disturb me, okay? Zanit ma. Do shuna rangi dahshat Mustang keldi. Mana ham Mustang qara, ila dahshatligini. Mana bu karoche oddiy Mustang emas, Dubayda bitta. Ot esimda chipotdi, New Yorkski politsiyaskiy bilan tipa hamkorlikda qilinadigan Mustang ekan. O'shnaqa politsiyaskiylarga chiqariladigan mashinadan bittasi ekanda, lekin bu spetsialni zakaz bo'yicha bu yerga kelgan ekan. Burasini oldidagi zashitnasini endi menga eng yoqqani mana orqadagi qanoti. Mana. Buni ko'rasizlar, mana Instagram nomi MK16UAE deb yozib qo'yilgan. Mashinaning ustida zo'r narsa yozilgan, demak bu yil 2018-yil. Mana zaifligi deb yopishtirib qo'yilgan, tepadan zo'r ko'rinadi. Shunchalik suvli zo'rga gapirmayman, suvib ketdim. Namiyonlari suv. Bo'ng'illab turishini qaranglar. Mana bu carbon fiberdan qilganiki zo'r ekan menga yoqdi. Bu mashinaga ancha muncha ishlov berilgan lekin. Deb egasi bu mashinani har doim foyda urmasa ekan, boshqa mashinani qaydayotgan, arba qochib tursam deb, Tashqarida 39 gradus, mashinani ichiga kirib oldim, shuning issu terlab ketdim, suv bo'lib ketdim. Mashinamisan, mashina deb o'rtoqla qaranglar. Qo'ng'illashini qarang, ha. Ay, ketma, ketma, yo'q. Qarang. Mana senga. Da, dahshat mashina ekan. Bo'pti, xayr. Zo'r mashina ekan. Arman, Arman, salom. Xursand, Arman xursand rasmga olganidan. Zo'r. Zo'r. Zo'r, hayda Mustang bilan Dubayga. Hayda Dubayga. Mustang. Ah, sorry. Nima deladi o'zi? Arman, Arman, nima deladi o'zi? Arman. Ha, o'chib ketgini. Hayda Dubayga Mustang. Ana, ana, o'zbekcha sapan. Endi mayli, hozir eksamen topshirmayapti, eksamen keyin olaman. Xudo xolasa. Mana qaranglar, rasm olgan ekan. Uh, anaqa ham tutuni ham chiqib turibdi. Mana qaranglar. Mana qaranglar. Mana qaranglar. Mana qaranglar. Mana qaranglar. Arman, ozgina qoldi. You will do exam on Uzbek. O'zbekcha eksamen topshirasan. Kelajakda, maybe deb qo'yadi. Actually, I'm looking forward to learning Russian. Now I have to learn Uzbek. Kiki, Tesla, Tesla. Arman? Yeah. Tesla zor. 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 Mustang zor? Mustang or Tesla? Anwar Mustang no zor. Nima? Eshigini ochib ket. Go out. Okay. It's not opening. I don't know why. I will help you to open. It's not opening. Yalla. It's not working. Yalla, yo'qol. Get, get, get. Svolich. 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 Men hozir Dubai World Trade Center degan joyga keldim. O'sha eng katta vispkali bo'ladigan joy. Demak, bu yerda Dubaydagi eng mashhur, men eshitadigan o'sha Virgin Radio'ni har yili basketbol chempionatini o'tkazib turishadi. O'sha ikkita boshlovchi bir-biriga qarshi chiqib, jeprikol qilib qo'yishadi. Adashmasam 4 yildan beri basketbol o'ynab kelishyaptida. Chris 3-chi yil yutdi. Brad Black bir marta yutdi. Qanaqadir ajoyib prikollar bo'ladi o'rtada. Qanaqadir sovg'alar o'ynashadi. Nimadir endi anchadan beri eshitaman. Taniydigan odamlarim bo'lgani uchun borib qolib ko'rmoqchiman. Plakatini osib qo'yishdi. Chris Fade Show deb. A few moments later. Mana keldim. Mana bu yerda o'yin ketyapti basketbol. Juda ham shovqin. Mana shuncha fanat kelibdi. Qaranglar, shuncha odam kelgan.
urushdi. Krisvet qani? Mana Krisvet chiqarib yuboribdi, qaytib kirdi o'yinga. O'zini komandasidan chiqarib yuborgan. Malades. Va, chiroq. Chaqirishdi. What's your name? Anwar. Anwar. How did he get on? I got on. Back at him. Voy, men tanlashtirdim. Ko'zi bu katta qildimda, davom o'yna deyshdi. Voy, ana xotin zo'r o'ynar ekan, mana o'ynab tashladi. Basketbol kopda o'yin tashlashyapti. Birinchi o'ringa samolyotni bileti Air Arabia sponsor ekan. Chirshomayapti. Kichkim. Voy, chirdi. Mana qaranglar, Dev Krisvedam bovlandi. Sad, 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 and sad. Make some noise for Chris Vega right now, come on. Wow. It's a lovely extension. Beautiful. Trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Oh, the end of the week, it was tonight. Just get down. Thank you so much for listening to Virgin Radio. We love you guys for it. Rizoki to za dokas. A few moments later. Demi, o'yin tugadi, Chris Fate yutdi. Chris Fate bu ertalab show boradigan bola. Juda ham zo'r. 10 yildan beri Virgin Radio ishlaydi Avstraliyada. O'rtada $550 qanaqadir kupon o'ynashdi. Qo'limni ko'tardim. O'shanda men chaqirishdi, "Davay o'ynagin" deyshdi, dans deganda. "Va o'ynagin" deyshdi, o'ynagan. Shunda kameram yerga qo'ysam, ag'nab tushibdi. Ajab bo'pti. O'sha joyni syomka qilolmadim, lekin o'sha syomka o'tgan bolalardan so'rasam, yo'q, bizni berolmaymiz, unaqa bunaqa kompaniyaniki deyishdi. Keyin shunaqa qilib bariga ham endi tayyor kishi bor ekan, u bor olib kelib o'ynadi, lekin endi oxirida ovoz berishdida, qarsa ichalinglar, Anvarga qarsa ichalinglar, yiqqimamga, man ayolga qarsa ichalinglar deganda ayol kishi ko'proq oldi. O'shanda man endi bunaqa qilib bunaqa chiqib ketdim. Endi nima deyman? Amitiga paketni ko'rsatmoqchiman. Mana hamminga e'tibor beringlar. Oho. Mana shunda. Mana hamta qaranglar. Mana Emirates Towers, Emirates AQ binolari. Demak, mana hamta kelajak muzeyi bo'ladi. Mana hamta yangi narsa qurilyapti. Mana bu yerda ham zo'r narsalar qurilyapti hozir. Biz hozir mana bu yerdamiz, parkovka naryoda. Katta, shunda katta loyihani shu yerga qo'yib qo'yishibdi. Molodsi. Nandaj iPad ham qo'yib qo'yibdi informatsiya olish uchun tepaga swipe up. Yangi loyihani qurishni boshlashibdi. Lekin juda ham katta tezlikda qurishyapti. Hozir shuni syomka qilib qo'ya qolaydi, keyin safar kelganda olib tashlasak, keyin achinib qolaman. Mana tashqariga chiqdimda, tashqari juda ham issiq, 43 gradus. Mana ham loyihani hozirgan ko'rsatdi, mana mana shu qurilyapti, mana Emirates Towers, manzara ko'rasizlar. Burj Khalifa
mana havo chang qumda bir xalifa zo'rga ko'rinyapti naryoda. A few moments later. Qoppan azgina vaqt o'tib, restoranga keldik. Bu qadimatun tug'ilgan kunlar ekan. Assalomu alaykum. Azizlar, sizlar bilan Anvar Zakirov. Qarang, surprizlar tug'ilgan kunlarga nima ekan surprizlar? Mana osh olib kelishibdi Andijonchasiga deb mana. Voy, voy, gapiryaptilar kameralar. Azimatun. Ha, nolidan o'tiribdilar. Big Vlogs kim dubiniz? Kim o Big Vlogs? Yaxshi bo'pti. Mana ozda. Ha? Qani ko'rganmi o'sha odam bor. Ala.